Endi chiqayda sifatli mol ham borgan sari aka taktik kamayib boryapti. Mol. Mol ko'ring, aka. Jonivorlar. Ikki egiz jonivorlar. Nima deyapti, akalar? Joning sog' bo'lgunlar, ko'ring. Aka, bo'ylari 95 ga 90, aka. Narx navosi deydigan bo'lsangiz, jupini olsa 25 million 500 ming so'm. 25,5 million so'm. 25,5 million, aka. O'tib beriladi. Zo'rlar ko'ring, aka. O'ta легенда jonivorlar. Tushunarli. Molni endi, aka, orqa korpusi, uzunlik holatlariga ham, hammasiga alohida e'tibor berasiz, ko'ring. Chillalar. Mos gibrid, aka. Toza Tushunarli. pusht tumshuq. Molni ko'ring. Qo'yingki, akalar, molni narxini ko'rdilaring, holatini hammasini, xudo xohlasa, qo'yilayotgan narxlarda ham. Assalomu alaykum, chorvador aka ukalar. Barchamizni chorvamizga Alloh taolo baraka bersin. Xudo xohlasa, kimga оптом narxda yosh, arzonchi buqachalar kerak bo'lsa, aka, mana bunaqa sifat sort yaxshilari kerak bo'lsa, ekran qarshisiga yaxshilab o'tirib olasiz. Xudo xohlasa, do'st birodarlarga maksimalniy darajada jo'natib turish esdan chiqmasin. Qo'ldan kelgancha chiroyli videorolik qilib berishga harakat qilamiz. Like bosib, поддержка qilib turish sizdan, aka, narx-navoni qulay qildirtirib berish sizdan bo'ladi, akalar. Xudo xohlasa, mana bunaqa sifat sorti yaxshi ko'kalamga tushib qolgan, aka. Mana bunaqa to'lov jarayoni tugaydiganlari bor. Qo'yingki, batafsil ma'lumotini Otabekdan olib boramiz. Otabek. Obunachilar, assalomu alaykum. Oybek aka, charchamay kelib oldingizmi? Ha, rahmat. Maza yaxshimi? Aka, xudo xohlasa, videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Sizlarga zo'rlarini olib kelib qo'yganman. Narx navosi desangiz, o'ta yengil. Real arzon. Videoni oxirigacha ko'ring. Hamma videoga solishtirib chiqishadi, aka, xudo xohlasa. Tushunarli. Boshlayveramiz, aka, mashinamizdan. Ketdik, akalar. Bir boshdan, xudo xohlasa, biz videorolikni boshlayverdik. Hop, ko'ring, Ketdik, akalar, jonivorlar. ko'ring. Bu birinchisi, aka. Hop. Mana. Joning sog' bo'ldi, ko'ring. Bu birinchisi. Bo'ylari 1 metr, aka. Aha, bo'ylari 1 metr. Bo'ylari 1 metr. Hop. Bunisi ikkinchisi, aka. Mana shuni orqa suyagi, akalar, yaxshi mana shu molni ko'ring. Asli hammasiniki ham bir qarov kerak, aka, tarbiya kerak ozgina, ko'ring. Bu ikkinchisi, Oybek, ikkovini bir yerga qo'yamiz. Aha. Bo'ylari 1 metrdan chiqadi, 98 dan olishaversin. Narx navosi deyishadi, bo'lsa 12 million 600 700 lar yo'q, aka. 12 million 250 mingdan. 12 million. 24 million 500 ming so'mga obunachilarimizga ilindik, xudo xohlasa, aka. Yana savdosi bor, o'tadi. Telefon qilsin, chiroylab kamiga o'tib beraman, aka. Tushunarli, akalar. Ketdi navbatdagilari. Mol. Joning sog' bo'linglar. Ko'ring mollar. Taysonda. Bu birinchisi, aka. Ko'ring, akalar. Xudo xohlasa, molda, aka, лицо si o'sha hali 98, aka, ha. Shunaqa, aka, ko'ring. Ketdi. To'lovda boshlangan jonivor o'zi, yelkasidan. Ko'ring, akalar, 98 dan boshlandi, bu yoqqa ketyapti. Bu birinchisi bo'ldi. Aha, mana ikkinchisi, ko'ring. Bu ikkinchisi, aka. Joning Mavzu. sog' bo'lsin. Oyoq qo'liga, aka, uzunligiga alohida e'tibor berasiz. Turishni ko'ring jonivorda. Jonivor, ko'ring. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana bu qaysar ekan, orqangga tushmayin, aka. Bu ikkinchisi. Osh. Bu uchinchisi, aka. Bu o'ta Orqa polvon boshi ekan yaxshi. Mana shu, aka. Jonivor lekin jicha qaysarroq ekan-da. Polvonlig'i zo'r ekan, mana ko'ring. Tushunarli. Uzunligini ham bitta ko'rsatib qo'ying. Aka, hamma gap narxida. Narx navosi, xudo xohlasa, o'ta yengil bo'ladi, aka. Uchalasini bir joyga aytamizmi? Yo'q, uchta emas, aka, to'rttasini bir yerga aytamiz. Bu to'rtinchisi, aka. Bo'ldi, bu Bu olib to'rtinchisi. boradi. Tushunarli. Bo'ylari, aka, 98 dan 1 metrgacha, 95 plyusga olishaveradi. Narx navosi deyishadi bo'lsa, aka, buni ichida bunday 13 million 300 ming, 13 million 400 ming biz olgan bor, aka. Maqsad sotish, narx aytishmas. 12 million 900 dan bir yerga olishsin, azmaz o'tib beraman, aka. Tanlab olaman deyishadi bo'lsa, aka, 300 ming plyus minus bor, aka. 300 ming so'm Plyus minus bor, aka. Tushunarli, akalar. Navbatdagilari. Mana ko'ring. Joning Jonivorlar. sog' ko'ring. Kimga qanaqa, akalar, olsangiz, shunaqa yaxshi mol olsangiz, ertaga baraka topasiz. Ko'rishlar qaytarib turibdi, aka. Tushunarli. Ko'ring. 98 99. Aka, mana nima bilingan yo'g'i, aytib qo'yinglar-da. Bitta ikkita tuzalgan qo'tiri bor ekan. Bu birinchisi, Oybek aka. Bu shved ikkinchisi. Ikkinchisi, akalar, ko'ring. Korpusi o'ta butun ekan jonivorni. Ha, ko'ring. Qancha ozish kerak bo'lsa, lekin uncha ozib olgan ekan, akalar. Endi bundan buyog'i tarbiyani qilib tursa, suyagi zo'r ekan. Oyoq qo'lini polvonligini ko'ryapsiz-ku. Suyagi yaxshi ekan, akalar. Ko'ring. Bu ikkinchisi, bu uchinchisi, aka. Uchinchisi. Qora pantera. Qorin Haqiqiy buqa ekan. Boshlarga, aka, alohida e'tibor beraverasiz. Molni sifat sort holati yomon emas, aka, hammasi. Videoda endi qanday Bir ko'rinyapti, metr. bilmadim. Dangal dangal. Bo'ylari bir ekan aka. Bo'ylari 1 metr. Voy ko'ring. Janavarda. Bir plus aka bu. 1 metr oshiq akalar. Mana ko'ring. O'ta yaltillavergan ekan janavar aka. Tuluvidan yaxshi chiqqan ekanda. 1.3 ga olishaveradi aka. Hamma mol ko'ring. 1.3. Bu ham 1.3. Bu 6-solda sonni sanamayapmiz. Mana ko'ring aka. Qora bo'yda. 1.5. Oyoq qo'l bolalarga e'tibor berasiz akalar. Endi bir qator mana ustki qismlarni ham ko'rsatamiz. Mol. Hammasi holati, kalla boshi yomon emas akalar. Ko'rdingizlar stoyka holatlarini. Oybek aka, narxi deydigan bo'lsangiz aka, bunday. Mollar 14 million 500 ming aka, to'rttasini, beshtasini turib 2 13 million 800 dan deyish kerak yo'q aka. Hop. Maqsad realni sotish. Telefon qilishsin aka, 13 million 800 ga yoqqanini olishsin. Hop. Bitta olishadimi, ikkita olishadimi, uchta olishadimi? 13 million 800 dan yoqqanini olishsin. 7tasi bir yerga deyishsa 13 million 500 dan. Yana savdosi. Yana savdosi bor aka, 7tasini bir yerga olsin, o'tib beraman. Behermasman. Tushunarli. Yana savdosi bor akalar. 7tasini bir joyga olganga yakkala sotiladi. Molni endi holatiga qarab o'zingizni videolarga solishtirib olaverasiz aka, holatga qarab. Mana edi aka, edi bu yerda yo'g'idan olib kelib qo'yganmiz, xudo xohlasa. Endi obunachi o'tgan yilgi holatga nisbatan ham endi chiqayli sifatli mol ham borgan sari aka taklif kamayib boryapti. Mana ko'ring aka. Jonivorlar. Ikki egiz jonivorlar. Nima deyapti akalar? Joning sobigirlar ko'ring. Aka, bo'ylari 95 ga 90 aka. Narx navosi deydigan bo'lsangiz, jupini olsa 25 million 500 ming so'm. 25,5 million so'm. 25,5 million aka. O'tib beriladi. Zo'lar ko'ram aka. O'ta legenda jonivorlar. Tushunarli. Molni endi aka orqa korpusi uzunlik holatlariga ham hammasiga alohida e'tibor berasiz, ko'ring. Chillalar. Mos gibrid aka. Toza pushti tumshuq. Mana ko'ring. Qo'ying akalar, molni narxini ko'rdilaring, holatini hammasini, xudo xolasa qo'yilayotgan narxlarni hammasi savdo uchun. Laykni bosib. Akamda yakkalakka aytib qo'yaylik. Aha. 13 million 300 ming so'm, 12 million 200 ming so'm aka. 13 million 200 ming so'm oqboshi, 12 million 200 ming so'm kichigiga. Yoqqanini olishaveradi. Laykni bosib akalar, do'st birodarlarga maksimalni jo'natib turasiz. Videorolik yoqqan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasiz. Sog' bo'ling akalar, salomat bo'ling.